Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana, xudo xolasa, qarmamiz pishmagan, xudo xolasa, 20 minut vaqt qoldi. Mana, dasturxonlarni to'shadik. Ay, молодец. Qana, bir yosh ulkan bir shunday hayitlarda bir yaxshi gaplar aytib bering. Satoy aka, bir yaxshi gap ayting bir. Yaxshi, Xudoyim har yil ana shunday havo bayramlarda og'zibirchilik bilan bir yerda mamir jamir bo'lib, sog'lik salomatliklarda ko'p yillar kutib olavergaysizlar. Sizlarning hammangizga oilaviy sog'lik salomatlik, ko'ngil xotirjamlik, havo topgan tuqqanlaringizga barakat, hammangizning oilalaringizda shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'laversin. Ay, rahmat. Ana shunday hayitning yuzini ko'rgaysiz deyotir bu akang. Siz ham yuzini ko'ring. Ana bu Yormish mahallasining, Yormish ko'chasining nesi bu? Qarma vaqti. Mana, xudo xolasa, endi qarmamiz ham pishib oz qoldi. Повар imiz Enver Sattıraş. Uni biladi, komandiri yaxshi aytdi. Ana qarang, musofirda yurgan ukalarimiz, akalarimiz, yilning bag'alari. Ömer yılatqa to'yga chiqmay qarab. Musofirda yurgan elatning bag'alari 2005, 2004, 99lar. Qaraqalpaqdan. Ava, ana hamma xudo xohlasa vaqtini yetib keldi. Kelaverasizlar, qarmamiz sizlar uchun tayin. Ajoyib ana bo'lib turibdi. Haqiqiy повар bu. Ey повар, oloving hech qachon o'chmasin. Ey повар, hech qachon oloving o'chmasin, qo'lingdagi kapkiring yerga tushmasin. Чужой larning sana ishi tushmasin. Og'zingdagi 32 tishingning biri yerga tushmasin. Laykni bos, yurakchani qizartir. Qarmaydigan odamlarga shuni yuborib qo'yishini so'rab qolamiz. Yana so'ngidan ovqat yeb o'tirganda yana videoga olamiz. Kelib qoling, do'stlar. Ana elatning bag'alarini qarang. Qara, yosh ulkan bir hayitda yaxshi niyat aytib bering. Ana hayitda kel. Endigi hayit ağalar yetiruvgay. O'zingizga qarma pishdi mana. Odamlar kameradan qochadi, qidiruvda yuribdi, bilinman bular ya. Kreditingiz bormi, bilinman. Oh. Hozir bir chetdan. Bag'alar o'ynab turibdi, o'ynab turing, hozir qarmani solamiz, yaxshimi? Musofirda yurgan eldoshlar, ko'ring, mana hammasi hayot ovulning odamlarining.